Foizlar aralashuvsiz nasiya savdoga, halol nasiya savdoga kelishilgan summani bo'lib berishga mashina topib qo'ying. Qani. Yili nechi buni? 2009, aka. 2009. Boshlang'ich nechi bilan chiqadi? 500 dollar bilan. 500 dollar bilan nasiya savdoga. Necha oyga bo'ladi? 24 oy, aka. 24 oy 500 dollar boshiga beradi, 24 oy to'layveraveradi. Qani. Zo'r holatda turibdi ekan. Xo'p, bunisi-chi, yili necha? 2008, aka. 2008. Buni boshlang'ichi nechi pul? 500 dollar, aka. 500 dollar bilan nasiya savdo. Farg'ona shaharida turibdi. Farg'ona shaharga beriladi faqat, aka. Farg'ona shahar. Farg'ona shahar. Viloyatlariga. Farg'ona shahar, Farg'ona viloyatlari ichiga. Farg'onani ichiga. Ha, Farg'ona ichiga. Meridian klinikani oldida turibdi. Menga qaranglar, akalar, iltimos, sizlardan bitta narsa aytib. Bu akani men tanimayman, to'g'risi. Bilmayman ham. Telefonni olmasa menga qilmanglar, akalar, iltimos. O'zi bilan gaplashinglar. Adresini aytib ketyapman. Xo'p, buni yili nechi? 2005, aka. 2005. Xo'p, bu boshlang'ich nechi pul? 500 dollar, aka, bu ham. 500 dollar. Endi bitta sozga savolda, aka. Mana shu 2005 ni bir 300 dollar bersa, oyma oygacha ko'proq 3-4 oy berib yuborsa bo'ladimi? 200 dollarni ham Ha, qo'shib bo'ladi, qo'shib aka. 300 dollar bilan ish bitkazib beraverasizmi? Ha, bitaveradi, aka. Eshityapsizlar, akalar. Bitta layk bosib obuna qo'ying. Bu odam obuna bo'lmagan bo'lsa menga bermaydi mashinani, ishonavering. Xo'p, buni yili nechi? 2009, aka. 2009. Buni boshlang'ich qancha? 500, aka, bu ham. 500 dollar bu ham. Bu ham nasiya savdoga Nasiya chiqaveradi. savdo hammasi, aka. Hammasi. Bizda xolos nasiya savdo, aka. Buchi 2009. 2009. Bu ham qancha boshi? 500 bo'ldi bosh. Bu ham hammasi 500 dan. Hammasi 500 dollar, aka. Zaksal olib yursam endi 500 dan olib. Bo'laveradi. Aka, uni sotib olmayman, aka. Buchi? O'zim minib turayman, aka. Ha, buni o'zingiz minib turasiz. Taksida ishlayapsiz shekilli. Taksida ishlayapman. Akani ko'rdilar ham qanaqa hitaring. Akani manimcha millati yevro shekilli. Xo'p, qaranglar. 500 dollar, 500 dollar, 500 dollar, 300 dollarga bitta 2005 bo'ldi. Ekranda telefon nomeri turibdi. Layk bosib obuna bo'lish esdan chiqmas. Подписка ni bosib qo'ying, bundan arzoni hali oldinda.